Bugun men hali O'zbekistonda hech kim bitiruv kechasida qilmagan ish qilaman. O'zingizlar ko'rib baho beringlar. Men kecha Instagram ko'rib o'tiruvdim, 24-may. Mani Reelsimdan bitta video chiqdi. Ya'ni unda bitta aka o'zini singlisiga gul beribdi va kommentariyaga kirsam 100 minglab odam qani edi mana shunaqa akam bo'lsa edi debdi. Hozir men sizlarga bitta syurpriz tayyorlaganman. To'g'ri, qaysi biringlargadir sinfdoshman yoki qaysi biridir bitiruvchi 9-sinfga akaman. Va bugun hech qaysi bitiruvchi qiz gulsiz ketmaydi. Sovg'alarni topshiringlar. И пусть звучат они все одинаково, и пусть банально и не талантливо, но как сумел на гитаре сыграл и спел. Выпускной ты в красивом платьице, и тебе вот-вот 17 лет. Я хотел тебе просто понравиться, и как сумел на гитаре сыграл. Вся наша школа. Man Ibrohimni sinfdoshiman. Yaxshi bola, qizlar bilan yurmagan umuman. Men Ibrohimni 11 yillik sinfdoshiman. To'g'risi, bu bola juda ham yaxshi, ko'nglimda yaxshi taassurotlar bilan qolgan. Man Rasulov Ibrohimni ustozi bo'laman. Rasulov Ibrohim yoshligidan tirishqoq, chaqqon bo'lgan. Ishlariga omad tilayman. Yaxshi o'qishga kirib, ota-onasini rohatini ko'rib yursin. У меня с Юлей одна фамилия. И так полгода днем пожар, а ночью без. Men Ibrohimni eng yaqin o'rtog'iman. O'rtoq yomon bo'lsa ham bitta narsani aytaman, qizlar bilan sal kamroq gaplashgan. Men Ibrohimni o'zim, iltimos hech kimning gapiga ishonmanglar va iloji bo'lsa like bilan подписаться bosib qo'yinglar. Драма по классике, но не одна пришла, а под ручку с одноклассником.